bir kun keladi, hamma narsani topamiz, o'tib ketgan ota-onamizni iziga zor bo'lamiz. Qadam bosgan izini ko'zimga surtiy desangiz, to'tiyolikka topilmaydi. Ota-onangizga qilgan xizmatlar bolalaringizdan qaytganda, ey afsus, ko'proq xizmat qilmagan ekanman-da. Ko'proq ularni xursand qilmagan ekanman-da. Hammasi o'zimga qaytar ekan-u. Hammasi o'zimga qaytar ekan-u. 10 barobar, 100 barobar bo'lib deysiz. Bir barchamiz degan bir she'r yozganman. Shuni hozir o'qib beraman. Bu she'riyatda qo'shnilar yer talashgan, manmansiragan, bir-birimizdan